uyingizga radiator qo'ymoqchisiz, variantli panelli yoki litoy alyumin variantli sizga taklif berishadi. Qaysi birining umri uzoq, issiq berishi ko'p, o'shani video davomida hozir aytib o'taman. Birinchi paneldan boshlaymiz. O'rtalarida radiator bor. Ikki yo tomondan kontaktli svarkada svarkalab qo'yilgan stalnoy radiator bo'ladi. Temirning hisobiga zanglaydi va o'sha ariqchalar hammasi zangga to'ladi, kerakli suv chiqmaydi. Kerakli suv chiqarmagandan keyin gazingiz ham ortiqcha rasxod bo'lishiga sabab bo'ladi. Ko'pchilik panelli radiator yaxshi suv beradi deydi. Sababi bu hamma suvni faqat tepaga beradi. Endi ikkinchi variantimizda litoy alyumin bo'ladi. Har bittasi zavodda litoy soedineniyasiz ishlab chiqarilgan bo'ladi. Bu radiatorni to'g'ri tanlov qilib, sifatligini olsangiz, bundan ko'ra ko'proq suv beradi. Ham tepa tomonga beradi, ham yon tomonga beradi. Shuning hisobidan 2-3 barobar suvni avtomatik tarzda ko'p beradi. Qo'rg'alari ahamiyat bersangiz, suv o'tadigan joyi juda ham qalin bo'lganiga tiqilish yoki zang yig'ishlar umuman bu radiatorda bo'lmaydi. Alyumin litoy radiator tanlov qilayotganingizda har doim vitrinadan yechtirib, yon va orqa qo'rg'alariga ahamiyat berishingiz kerak. Mana bunaqa yuqa qilib ishlangan bo'lsa, havo yoniga tarqab ketganlik hisobiga kerakli havoni olmagandan keyin kerakli suvni bu yerdan bermaydi. Bunga o'xshagan premium klassdagi radiatorlar bo'ladigan bo'lsa, yon tomonligi havoni tarqamaganlik hisobiga hamma havoni tortib, issig'i tepa va yon qovurg'asiga maksimal tarzda beradi. Albatta bizda radiatorlarimizni panellisi va litoy alyumin radiatorlar bor. Tanlov o'zingizning qo'lingizda. Bizga tavsiya berdik xolos.